Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. Ko'rib turgan ishinglar yangicha ishlar chiqardik. Sizlarga xudo xolasa турецкий fasonda oshxona уголок imiz. Kimgaki shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekran tagiga nomer qoldiramiz. Layk bosishni unutmanglar. Размер lariga kelsak, размер lari 1.60 ga 2.40 bo'ladi. Hollarimiz 75 ga 1.60 lik bo'ladi. Eng asosiysi pufi katta-katta ko'ryapsizlar, 4 tadan bo'ladi. Odam sig'may kelsa 8 kishilik. Taglari sondali bo'ladi. 100% taglari laminatdan bo'ladi, xudo xohlasa. Materiallarimizga kelsak, xohlagan расцветка larni qilib beramiz. Rangi o'zgarsa puli o'zgarmaydi. Xudo xohlasa, nima xizmat bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Shunga o'xshagan мягкий ishlar bo'lsa, qo'ldan kelgancha bitirib beramiz. Ustaga bitta savol. Keyin buni ko'pchilik so'rayapti. Buni uyga olib borgandan keyin mana berib yuboryapmiz. Hamma burchakka tushaveradimi, joy tanlamaydimi deb so'rayapti. Shunga ham bir O'yinchoq javob bering. tanlamaydi. Buni biz o'zimiz chorasini qilganmiz, o'yinchoq tanlamasligi uchun xudo xohlasa chiroyli qilib ishlaganmiz. Xohlagan burchagini qo'yib turib, xohlagan shaklida yaratib olaveradi. Yer shaklida xohlagan burchakka tushaveradi. Keyin buni bu materiallari qanaqa material? Мощный mi? Qanaqa material deyiladi? Турецкий materialdan bular. Мощный materiallarimizdan bor. Mana orqa tomonda мощный material turibdi. Buni ham bo'ladi, behijolat. Bular ham xuddi shuni мощный materiali. Buni ancha-muncha dog' bo'lsa yuvib tozalarsa bo'ladi, xudo xohlasa. Bu ham xuddi shunaqa sondiqli bo'ladi. Tagi 100% laminat qilgan. Ko'ryapsizlar. Bemalol mana xohlasanglar chiqib ko'raman. Yaxshi. Buni ham xona bir xil. Faqat farqi undan buni u турецкий material, bu мощный material. Ikkovi ham sifatli materiallar. Kimki menga latali турецкий material desa, bu мощный material ber desa, мощный material buni beramiz. Ha, keyin u materiallar qishda ham ja sovuq bo'lmaydi, adashmasam yaxshi. Xohlasa yo'q, sovuq bo'lmaydi. Bu hop, stollaringiz laminatlimi endi bular? Laminatli stollar bular. Keyin buni to'rtta oyoqli qilmaganmiz, partali qilganmiz, sababi baquvvatroq bo'lishi uchun. Yoshlar bor, ustiga chiqib yuboradi, boshqa sudrab yuboradi. Shuning uchun partali qilganmiz buni. Baquvvat chiqadi. To'rt oyoqli bitta og'ziga qo'yib qo'ygan uchun undan qilmayapmiz. Bu tumbalaringiz ham размер lari katta ekan, yaxshi, yoshi katta, Tumbalari katta katta. Yumshoq ekan ham, qalin ekan. Kattaroq odamlar ham bemalol o'tiraverar ekan, a? Ko'ryapsiz, machalkalarini ham. Yaxshi, ishlari yaxshi, xudo xohlasa. Mana xizmat bo'lsa telefon qilaverasizlar, nomerlarni qo'yib ketamiz. Xudo xohlasa xizmatdamiz. Bo'ldi. Chiqaverasiz. Usta, rahmat, sog' Sog' bo'ling. bo'linglar. Hop.